Bugün Sariosiyo tumani hokimi o'rinbosari, tuman Qizilyarim oy jamiyati bo'limi rahbari Anora Eshmurodova bilan hamkorlikda xayrli ishga qo'l urishdi. Tumanda istiqomat qilayotgan yolg'iz qariyalar, kam ta'minlanganlar hamda nogironligi bo'lgan fuqarolarga yangi yil bayrami arafasida oziq-ovqat jamlanmalari hamda bayram sovg'alari tarqatildi. Sariosiyo tumanida 108187 nafar ayol istiqomat qiladi. Shundan ehtiyojmand oilalarimiz 5295 nafarni tashkil qiladi. Og'ir ijtimoiy vaziyatga tushib qolgan, psixologik, tibbiy, huquqiy yordamga muhtojlar soni 5295 nafar bo'lsa, joriy yilda o'sha 5295 nafar ayolimizni bandligini ta'minladik. Ularni og'ir turmush sharoitlarini yaxshilashga ko'maklashdik. 80dan ortiq uy-joyga muhtoj bo'lgan ayollarimizni uy-joy sharoitlari yaxshilandi. Uylar, yangi uylar qurib berildi. 40dan ortig'ini ijtimoiy uylarga joylashtirdik. Ayol baxti nimada? Ayol o'zini bir shinam uyi bo'lsa, xonadoni tinch bo'lsa, farovon bo'lsa, o'ziga mos bir mehnat sharoiti bo'lsa, bandligi ta'minlangan bo'lsa, o'sha uni o'zini baxti hisoblanadi. Shuning uchun ayolga berilayotgan hozir hukumatimiz tomonidan xotin-qizlarimizni yashash sharoitlarini yaxshilashga berilayotgan, og'ir ijtimoiy vaziyatga tushib qolgan ayollarimizni yolg'iz emasligini hukumatimiz tomonidan qattiq nazoratga olinganligi, davlatimiz tomonidan juda katta imtiyozlar yaratilganligini ko'zimiz bilan ko'rib, his qilib boryapmiz. Buning uchun biz mana shu prezidentimizga hamda hukumat rahbarlarimizga kattadan katta rahmatlar aytamiz. Chunki haqiqiy ayol baxtini ta'minlashga qaratilgan islohotlar hozirgi kunda butun tumanimizda aks etib turibdi, o'z aksini ko'rsatib turibdi. Buning uchun juda ham xursand bo'lib, hamma ayollarimiz rozi. Mana bayramlarda ham hattoki o'sha o'zini qiynalganman deb hisoblagan ayollarimiz holidan xabar olib, ularni oilalariga ham shodlik ulashishga, kamgina bo'lsa-da bayram sovg'alarini hadya etishga harakat qilib kelmoqdamiz. Mana bugun ham nodavlat notijorat tashkilotlari bilan hamkorlikda, ayniqsa mana shu Qizilyarim oy jamiyati bilan hamkorlikda bir qancha ehtiyojmand oilalarimizni ko'nglini ko'tarib, ularga bayram kayfiyatini ulashish nasib qildi. Har qanday sharoitda ham aholini ijtimoiy himoyaga muhtoj qatlamini qo'llab-quvvatlash, ularga insonparvarlik yordamini ko'rsatish xalqimizga xos fazilat. Shu ma'noda aytganda, yangi yil arafasida kam ta'minlanganlardan tashqari nogiron va ko'makka muhtoj bo'lgan insonlar ham e'tibordan chetda qolmay, ularning holidan xabar olindi. Sariosiyo tuman Qizilyarim oy jamiyati 2015 yil 28 yanvar oyida Adliya boshqarmasidan qayta ro'yxatga olingan guvohnoma O'zbekiston Qizilyarim oy jamiyati ustavi asosida faoliyat yuritib kelmoqdaman. Bizning asosiy vazifamiz mana shu tumandagi yakka yolg'iz, kam ta'minlangan, boquvchisini yo'qotgan chin yetim bolalarga moddiy va ma'naviy yordam berishdan iborat. Mening tasarrufimda 11 ta yakka yolg'iz bo'lib tumanimizda shu yakka yolg'izlarga har yili moddiy yordam borib, uylarida borib, hamshiralarimiz borib, uylaridan xabar olib, ularga dori-darmon yetkazib beramiz. Har yili bizda mana Sariosiyo tuman Qizilyarim oy jamiyatini faoliyatini qo'llab-quvvatlash to'g'risida viloyat hokimining, tuman hokimining qarorlari chiqadi. Mana shu chiqarilgan qarorlarga asosan bizning Sariosiyo tumanimizdagi mana shu barcha kam ta'minlangan, boquvchisini yo'qotgan, nogironligi bo'lgan shaxslarga doim biz mana shu moddiy yordam beramiz. Aholini zaif qatlamlariga har tomonlama qo'llab-quvvatlab, ularga moddiy va ma'naviy tomondan yordam bermoqdamiz. Hamshiralarimiz bor, uylariga borib mana shu yakka yolg'izlar 11 ta yakka yolg'izimiz tasarrufimizdagi dori-darmon beramiz. Uyini tozalab, uylariga biror narsa nima kerak bo'lsa borib, hamshiralarimiz qarashib, shu ishlar bilan shug'ullanadi. Qayd etish kerakki, Sariosiyo tumanida istiqomat qiluvchi kam ta'minlangan, yakka yolg'iz, nogiron qariyalarga va imkoniyati cheklangan bolajonlarimizga ham mehr-shafqat xizmati hamshiralari muntazam manzilli yordam ko'rsatib kelmoqdalar.